O'zbekiston xalq yozuvchisi Mir Muhsinning Me'mor romani me'morlarning hayoti, beqiyos san'ati va o'sha zamon ziddiyatlari tasvirlangan. Asarda nafaqat me'morchilik san'ati, balki o'sha davrdagi shohlar va shahzodalar orasidagi munosabat, avom xalqning qanchalar qiyin ahvolda ekanligi yorqin misollar bilan tasvirlab berilgan. Shuningdek, asarning asosiy qahramonlari Najmiddin Buxoriy, Batiya, Zavrak, G'avvoslar obrazi orqali insoniy munosabat, adolat mezonlari, vatan saodati, shuningdek, onalik muhabbati ham yorqin uslubda tasvirlangan. Avvalgi hukmdor tarafdorlari quvg'in qilinib, tinmay ta'qib qilinar edi. Najmiddin Buxoriy o'z davrining mohir me'mori bo'lib, u hukmdor saroyida binolar qurilishi bilan shug'ullanardi. Me'mor asarda Najmiddin Buxoriy o'z oilasi va yaqinlarini olib Hirotni tark etadi. Bu holat orqali insonning tazyiqlar ostida erkin yashay olmasligi qalamda ochib beriladi. Bu vaziyatda asar qahramoni o'zini tutqunlikda yaxshi his eta olmaydi. Asar tarixiy janrda yozilgan bo'lib, unda jamiyatning muammolari, undagi kamchiliklar badiiy tarzda tasvirlanadi. Me'mor tarixiy asar bo'lsa-da, unda ochib berilgan voqealar insoniyat hayotida kechiradigan har xil vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilishida oqillik bilan yo'l tutish kerakligini o'rgatadi. Adib asarda tarixiy voqealarga mantiqiy tarzda yondashgan. Undagi voqealar shunchaki tasvirlanmasdan insonlarning ichki dunyosiga kirib borib, ularga qayta-qayta u haqda o'ylashga va tegishli xulosalarni chiqarishga unday beradi. Mir Muhsin o'z asarida shunday bir chiganlikni tasvirlaganki, uni hozirda aqlga sig'dirish oson ish emas. Me'mor hayotini qoplab olgan qora zulmatni ketkazishga qanchalik urinmasin, lekin foydasi bo'lmaydi. Bu zulmat uning hayotiga jilovsiz bo'rondek kirib kelaveradi. Atrofida dushmanlari ortib borgan qahramon oqibat o'z tug'ilgan yurtini tark etish darajasiga borib yetadi. Bu ham qahramonimiz uchun yoshi anchaga borib qolganini hisobga olganda anchayin qiyin edi. Ammo nima qilsin, oilasi va farzandini hayoti uchun boriga ko'nishga majbur bo'ladi. Lekin uning atrofida qanchalik ko'p dushmanlari bo'lmasin, unga sodiq do'stu shogirdlari ham yetarlicha edi. Ular o'z do'sti, ustozlarini hech yolg'iz qo'ymaydi. Doimo uning yonida bo'lishadi. Umrining achchiq damlarida qahramonimiz yolg'iz qolmaydi. Lekin u sargardonlikdan juda qiynaladi. Romanni o'qir ekansiz, asar qahramonlari bilan birga yashaydigan bo'lasiz. Aziz kitobxon, Mir Muhsinning Me'mor romanini o'qirib, o'zingizning ma'naviy olamingizni, qochingizni tavsiya etib qolamiz.